Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va bizning Instagram obunachilarimiz efirda Dima Inventor. Bugun aktyorimizda Stanogimiz xudo xolasa Qirg'iziston Respublikasi O'sh shahriga qarab yo'l oladi. Stanogimizda O'sh qobiliyatlari 22 xil dizayn stol chiqarishdan iborat. Stolimizda 4 xil to'qimada 18 xil oddiy stol chiqarishga mo'ljallangan. Stanogimizda nasadkalar soni 7 joydan nasadkasi bo'ladi. 7 joydan nasadkasi. Stanogimizda 41, 46, 41 nasadkalar, 18 diametrlik 1.5 ga 1.5 profil uchun mo'ljallangan nasadkalar, 30lik 2 ta juftlik nasadkasi, 4 ga 2 profil bukish uchun mo'ljallangan dvoyna plankali, 20lik turba lola fasonlari uchun 2 ga 2 profildan ajdaniya stullari va oddiy turon stullarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Stanogimizda obshi chizmalari tayyor, mashinaqangi chizilgan holatda bo'ladi. Bu yerda patinga berilgan pastavka, deskip stulchiklarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan chizmalar hamma yo'q tayyor turgan holatda bo'ladi. Xullas, stanogimizni olib, bemalol o'zingizga uyingizga borib, mashinaqangi biznesingiz yo'lga qo'ysangiz bo'ladi. Stanogimizda bizda to'qish jarayonlari mavjud. To'qima stullardan chiqaryapmiz hozirgi kunda. To'qima stullarimizda bu yerda xohlasangiz detal bükülüş holatlari, karkas sivarka qilinish holatlari, paymatlash ishlari, masalan uchun. Bu yerda to'qima jarayonlarini ham birgalikda o'rganib ketsangiz bo'ladi. Xudo xolasa bu yerda stanoklarimiz. Xudo xolasa bugun kechga yo bo'lmasa ertaga ertagalikka obzorni qilamiz. Xudo xolasa bu stanokchamiz, mini stanokimiz Jizzax viloyatiga Paxtakor deyman, Qallaroq shahriga qarab yo'l oladi stanokimiz. Bunda 7-8 xil mahsulot ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Zakazchimizni ko'niga qarab, xudo xolasa stanokimizda 2 ga 2 yakkalik nasadkasi, 1.5 ga 1.5 profil nasadkasi, 20lik yakkalik nasadkalar qo'yib ta'mirlangan. Stanokimizda asosiy lola qolipi bor. Bundan tashqari kristo modellarini ishlab chiqarsa bo'ladi. Xudo xolasa bu yerda bitayotgan stanogimiz Andijon viloyati Shahrixon shahriga qarab yo'l oladi. Xudo xolasa bitgan holatida bu yerdagi stanogimiz xudo xolasa Xorazm viloyati Xiva shahriga qarab yo'l oladigan stanogimiz. Bu yerda turgan stanogimiz xudo xolasa tayyor holatda turibdi. Rossiya Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi Xantamis shahriga qarab yo'l oladi. Xudo xolasa stanogimiz obshi tayyor holatda turibdi. Faqat bu stanogimizni 2 ga bo'lingan holatda mashinaga oz qisqaroq joyga yerlash uchun akkuratni qilib 2 ga bo'lingan holatda yuklaymiz. Xudo xolasa bu bitayotgan stanogimiz Tojikiston Respublikasi Konibodom shahriga qarab yo'l oladi. Stanogimizda obshi chiqarayotgan qobiliyatlari ena bola stanogimizda 32 xil detal ishlab chiqarsa bo'ladi. 32 xil mahsulotga biz xizmat qilgan bo'lamiz. Shunda endi misol uchun fayda mabodo bundan ham ko'proq modellar ishlab chiqarsa bo'ladi. Stanogimizga qo'shimcha mana qanday fayllar beramiz. Fayllarda mana shunday stol-stullar chizmalari ham tayyor turgan bo'ladi. Stanogimiz betida razmerlar bo'ladi. Xuddi shu holatda detallarda stanogni betidagi razmerga, bunga qarab razmer kesiladi. Detalni stanogni betidagi yozmalar, chizmalariga qarab turib, xuddi shu holatda bukib, shu tarzda ishlab chiqariladi. Agar mabodo sizlarga qiziq foydali video bo'lgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlashlaringizni unutmaymiz. Undan tashqari bu yerda to'qish sirlari olib boriladi. Xudo xolasa mana ishxonamiz bitta, ikkala tomoni ham. Bu yerda endi mayli, hammani yuzini olmaymiz. Ana to'qima stolimiz chiqyapti. Bu yerda kelganlar hammasi o'rganuvchilarimiz. Sizlar bilan Dilmurod Falon bo'ldim. Mazlarda eslatib o'tadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'i mo'ljal arentrimiz. Buvayda 3-chi maktabini ichida ketyapti syomkamiz. Xudo xolasa bemalol o'zlaringa kerakli ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib yoki WhatsApp, Telegram, Imo orqali bizga bog'lanishlaringiz mumkin. Kerakli ma'lumotlarni yoritib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga. Sog' bo'linglar.